بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر مؤمن مسلمانلر عزيز يرتاشلر الله تعالى كنلرمزگه سعادت نصيب ايلسن جنت مكان يرتمزگه تنشليك مهنتكش خلقمزگه فراموالليكنه اوز نصيب ايلسن Ma'lumki, mamlakatimizda keyingi yillarda juda ham xayrli, ajoyib, inson qalbini sururga to'ldiradigan darajadagi ulkan ishlar amalga oshmoqda. Shu jumladan diniy sohada ham o'zingizlar mana guvoh bo'lib turibsizlar. Turli joylarda ulug' allomalarimiz, qadamjonlarimiz tiklanib, diniy ta'lim tizimini yana ham rivoj topishi, Buxorodagi Mir Arab oliy madrasasini ochilishi, Toshkent poytaxtimizda Islom Sivilizatsiya markazining ochilishi, Islom akademiyasining ochilishi. Qolaversa, bugun mamlakatimiz masjidlarida faoliyat ko'rsatayotgan imom xatiblarimizning orasidagi o'rta maxsus diplomi bilan ishlab turgan imom xatiblarimizni oliy madrasaga, Islom institutiga qabul qilib, sirtqi bo'limda tahsil olib, ular ishlaridan ajramagan holda juda katta bir imkoniyatga ega bo'lmoqdalar. Bularni hammasi mu'min musulmonlarimizni inshaalloh bu istaklari, duolari inshaalloh bu bundanda xayrli ishlarga bizni xalqimiz haqli. Qolaversa bugun masjid imom xatiblarimiz ham internet tarmog'ida bo'layotgan jarayonlarda muntazam ishtirok etmoqdalar. Respublikamizda 20 dan ortiq jami masjidlarimizni imom xatiblarimizni boshchiligidagi saytlar faoliyat ko'rsatmoqda. Mu'min musulmonlarimizga diniy manbalarni, ularning so'rovlariga yetarli darajada savollariga javob berish ma'nosida saytlarimiz faoliyat ko'rsatyapti. Shu jumladan bugungi ayol qizlarimiz o'rtasidagi yechimlar, muammolar, o'zlarini qiziqtirgan savollar yuzasidan muslimat.uz portali juda ham samarali mana 10 yildan beri xizmat qilib ishlab kelmoqda. O'zimiz ham albatta bundan foydalanamiz. Kerak bo'lsa juma suhbatlarimizda ba'zi bir oila, farzand tarbiyasi ayollar haq-huquqlari borasidagi suhbatda kerakli ma'lumotlarni albatta o'zimiz ham olamiz, foydalanamiz. Bugun Angliya musulmonlarining 80%, Amerika musulmonlarining 90% o'zlarini qiziqtirgan savollarini, islom, musulmonlik haqidagi tushunchalarini yangilash uchun albatta ular internet tarmog'iga bog'lanadilar. Mamlakatimizda ham kundan-kunga oshib borayotgan bu salohiyat Mo'min musulmonlarimiz albatta har kuni qo'llariga kitob olmasa-da, ular har kuni internetga kiryaptilar. Internet tarmoqlarida albatta bugungi kunda mana shu muslimat.uz saytiga o'xshagan boshqa saytlarimiz ham mo'min musulmonlarimizga juda ham bir xayrli ulkan ishlarni amalga oshirmoqdalar. Albatta bu ham amru ma'ruf, amru ma'rufni yozma ko'rinishi. Bu ham demak dinimizga bo'lgan xizmatning oliy bir namunasi, zamon talabi. Shuning uchun bugun muslimat.uz faoliyatini 10 yilligi mana yaqin kunlarda nishonlanayapti. Alloh taolo bu portal xodimlariga, barchalariga Alloh muvaffaqiyatni bersin. Avvalambor bu xizmat dinimiz uchun, mo'min musulmonlarimiz uchun, Qur'on va hadis uchun, qolaversa ulug' ustozimizning duolari bilan, ijozalari bilan ochilgan, tashabbuslari va ko'rsatmalari bilan boshlangan bu xayrli ish, bu xayrli ishning inshaalloh boshlanishida ulug'larimizning duolari, nazarlari, e'tiborlari, ularning yo'llanma va ko'rsatmalari bilan bo'lgan bu ish inshaalloh barakotli bo'ladi. Alloh taolo portal xodimlarini olib borayotgan xayrli ishlarga o'zi manfaat bersin. Yurtimizga, xalqimizga, mo'min musulmonlarimizga eng kerakli dolzarb mavzularni, dinimizni asl manbalarni yetkazishda Alloh taolo ularga katta himmat bersin, Alloh taolo muvaffaqiyat aylasin.